Assalomu alaykum obunachilarimiz, hammalarga kun xayrli bo'lsin. Xo'p, navbatdagi yukimiz mana Rishtondan Rahmat akamizga chiqib ketyapti. Rahmat akamizga bitta katta горка лодка kachaligimizdan bir dona. Buni narxi 4 200 000 so'm. 10 kishilik o'sha trenddagi charxpalayimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Narxi 2,5 million so'm. Bundan bitta oldilar Rahmat akamiz. Rishtonga mana доставка sini ham tekin qilib qo'ydik. Rishtonga ketyapti hozir. Rahmat aka, ko'rayotgan bo'lsangiz, yaxshi kunlarga buyursin. Xo'p, yani sizlarga ham mabodo kerak bo'lsa shunaqa narsalar, bemalol aloqaga chiqinglar. 94lik 532 35 09. Chiroyli qilib mana ko'rib turganlaringdek baholasa tayyorlab beriladi. Qo'ldan kelganicha xizmatdamiz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.